Bugun man sizlarni o'zim bilan bir kun olib yuraman. Juda vaqtli, tong sahar 11 da turib, chiroyli, такой дерзкий luklarni qilib, завтрак, обед, побед qilmasdan to'g'ri syomkaga bordim. Bugun manda fotosessiya bor edi. Baraka topsin, man bu bola hamma rasmlarimni чётки-мотки qilib olib berdilar. Bu rasmlar tayyor bo'lsa, Instagramda ko'rasizlar. Layk bosish esinglardan chiqmasin faqat. Fotosessiyalarni tugatib, ko'ryapsizlar, mandan xursand odam yo'q. Tayyor bo'lsa, bundan ham xursand bo'lsam. Keyin to'g'ri keyingi syomkamga yo'l oldim. Bu yerda o'zbekcha такой kiyinib, ikkinchi syomkani ham tugatib oldik. 3 soatgina uxlab chiqib ketganim uchun rosa charchaganim, uxlab ketdim yo'lda. Ikkinchi syomkadan to'g'ri uyga kelib, reklamalarimni olib, to'g'ri Millionni konsertiga bordim. Konsertga tushganlar bormi? Qalay bo'ldi? Sizlarga yoqdimi? Masalan, menga yoqdi. Millionni konsertidan chiqib ovqatlanishga bordim. Ужин, завтрак, обед hammasi bittada bo'ldi. Kuni bo'yi nima qilish esimdan chiqib deb rosa o'ylab-o'ylab oxiri topdim. Befresh ichish esimdan chiqibdi. Yangi olmalisi chiqqan, hali ichib ko'rmagandim. Sizlar bu ovozni eshitishinglar kerak. Manga прям yoqdi. Sizlar ham обязательно ichib ko'rishinglar shart. Korzinkalardan, ko'chadagi любой boshqa do'konlardan ham topsanglar bo'ladi. To'g'risini aytsam, manga anorlisi bilan limonlisi ham judayam yoqadi. Befreshimni ichib, to'g'ri uyga keldimda, yana lukimni alishtirib oldim, chunki menda yana keyingi uchinchi syomka bor edi. 1,5 minutli videoga butun kunimni sig'dirishga harakat qildim. O'zi lekin rostdan ham judayam ko'p ish qilib yubordim. Пока.